Haliyam metroda yuribsanmi? Ha, nima qilibdi? Esingdami, mani tashlab ketayotgan vaqting hech nimaga erisha olmaysiz, umringiz oxirigacha mana shu metroda yurasiz deganing. Ha, shunaqa degandim. Hozir nimangiz o'zgardi? Hamma narsa o'zgargan hozir. Yur, senga nimalarga erishganimni ko'rsataman. Yur. Qani ko'raylikchi, nimalarga erishibsiz? To'xtang. Boyadan beri mani пешком qatga olib ketyapsiz? San yutuqlarimni ko'rmoqchimisan? Yur, men amalda ko'rsataman, ko'p gapirmayman. 10 kilometrdan beri yuribmiz. Qachon bu yutug'ingizga yetib boramiz? Ozgina qoldi, yurchi. Yo, yutuqlarimni ko'ra olmayapsan, ha san? Voy voy, ey, ko'ra olmaydigan darajada nimangiz bor ekan, yuringchi. Uf, to'xtang. Bo'ldi. Men oyoqlarim charchadi. Boshqa вообще yurolmayman. Yutuqlaringizni ko'ra olmadim. Siz zo'rsiz. Ey, o'zi oldin ham san men bilan oxirigacha bora olmading-da. E, вечно meni ko'ra olmaysan san. Yuraver o'sha metro endi. Yaxshi ham ketib qoldi. E, sharmanda bo'lardim ozroq yurganimda. Ye, metro yopilib qolibdi-ki. Bu taraf, ye, bu taraf ko'rsam ko'radi hozir. Hayat şaşırtır hep zaten.